Hamma hammaga assalomu alaykum azizlar. Kanalimga xush kelibsiz. Bugun biz sizlar bilan o'ta iqtidorlilar uchun ingliz tili 0 dan video darsliklarimizning 19-chi qismini o'tamiz. Tayyor bo'lsangiz, darsimizni boshladik. Demak azizlar, agar doskamizga e'tibor beradigan bo'lsangiz, bugungi mavzuimiz verbs. Ustoz, bu mavzuni oldin o'tdik-ku, deyotgan bo'lishingiz mumkin. Ha, biz bu mavzuni o'tdik, ya'ni umuman fe'llar haqida biz gaplashdik. Lekin bu mavzu juda ham katta bo'lganligi uchun biz uni ana endi qism-qismlarga bo'lib o'rganyapmiz. Aynan bugungi darsimizda biz verbs, ya'ni fe'llarni regular, to'g'ri, irregular, noto'g'ri, ya'ni regular degani o'zi odatiy degani, lekin o'zbek tiliga tilshunoslar buni tarjima qilishayotganda regular verbs ni to'g'ri fe'llar deb tarjima qilishgan. Irregular verbs ni esa noto'g'ri fe'llar deb tarjima qilishgan. Xo'sh, nimaga ular noto'g'ri fe'llar? Ya'ni ularning o'zini shakllari bo'lganligi uchun, ular bir katta bir mavzu bo'lganligi uchun ularni mana shunday bir qismga ajratib, jadval tuzib, ularni ana shunday ko'rinishda eslab qolishimizni, yodlab qolishimizni xohlashgan va mana shunday mavzuni taqdim qilishgan. Biz esa uni o'rganamiz. Demak azizlar, birinchi navbatda oldingi darslarimizni eslab olishingizni xohlardim. Qaytgancha, agar siz kanalimda yangi bo'lsangiz va oldingi darslarni ko'rmagan bo'lsangiz, albatta mana shu to'plamni birinchi darsdan boshlab ko'rib kelishingizni va mana bu verbs mavzusida ilk bor to'xtalganimizdagi ma'lumotlarni yaxshi o'zlashtirib, keyin bu darslikka qaytishingizni so'ragan bo'lardim azizlar. Mana shu o'ta iqtidorlilar uchun ingliz tili 0 dan video darsliklarim to'plamining ilkidan, ya'ni boshidan, birinchi qismidan, birinchi darsidan boshlab ko'rib kelayotgan o'quvchilarimga bo'lsa, mana bu mavzuni, ya'ni mavzuning mana shu qismini eslatib yuborishni istardim. Ya'ni esingizda bo'lsa, biz fe'llarning mana bunday ko'rinishlari bor degandik. Eslay olasizmi? Fe'llarning nechi xil ko'rinishlari bor edi? Esingizdan chiqqan bo'lsa, albatta siz ham o'sha video darslikni ko'rib olingizlar. Aynan bugun esa biz mana shu fe'llarning 3 xil ko'rinishi haqida gaplashamiz. Demak, esingizda bo'lsa, verb 1 bu infinitive, ya'ni fe'lning hech qanday o'zgarishga ega bo'lmagan oddiygina shakli. Verb 2 esa bu past simple shakli, ya'ni qaysiki biz ularni o'tgan zamonda, ya'ni o'tgan zamonda bo'lib o'tgan ish harakatlari uchun, ish harakatlarini ifodalash uchun ishlatardik. Past participle esa doim ko'pchilik ingliz tili bilan uncha yaxshi bo'lmagan, yaxshi tanish bo'lmagan o'quvchilar o'ylashadiki, bu verb 3 kelasi zamon deb. Ya'ni mantiqan o'ylab qarasak ham, demak verb 1 feeling birinchi shakli hozirgi zamonda ishlatiladi, verb 2 o'tgan zamonda ishlatiladi. Demak 3-chi shakli kelasi zamonda ishlatiladi deb o'ylashadi. Afsuski bunday emas, ya'ni bunchalik oson emas azizlar. Verb 3 past participle degan nomga ega va biz uni perfect perfect zamonlari bor ingliz tilida, mana shu zamonlarda ishlatamiz va passive voice, ya'ni majhul nisbat degan narsa bor. Mana o'sha yerda ham biz aynan mana shu verb 3 ni ishlatamiz, ya'ni fe'lning 3-chi shaklini ishlatamiz. Esingizda bo'lsa, mana bu shakllarga men misol keltirgandim. Ya'ni verb 1 bu fe'lning hech qanday o'zgarishga ega bo'lmagan shakli. Masalan, deylik to be fe'lini oladigan bo'lsak, bu be. To ham hatto kerak emas. To u to infinitive bo'ladi. Ya'ni mock degan ma'noni beradi. Infinitive esa hech qanday shaklga ega emas. Ya'ni unga hech narsa qo'shish kerak emas, hech qanday o'zgartirishni keragi yo'q. Be. Verb 2 was were, ya'ni aynan to be fe'lining
o'tgan zamon, ya'ni mana bu past simple shakli was, were bo'ladi. Uchinchisi esa been bo'ladi. Come fe'li, ya'ni kelmoq fe'lining ikkinchi shakli came, uchinchisi come. Go, went, gone. Bular ya'ni hammaga tanish. Ingliz tilini uncha yaxshi bilmagan odam ham mana shu shakllarni qandaydir eslab qolgan, ya'ni maktab davrida buni yodlatishganda bir yerlardan esingizda qolib ketgan. Ya'ni bu juda ham oson. O'ylamanki, unutib qo'ymaysiz. Misol tariqasida mana bu gapni yozdim, ya'ni o'tgan zamonga qanday o'g'ramiz. E'tibor bering. Party, partied bo'lyapti. Negadir mana bularga o'xshamayapti. Ya'ni bularga e'tibor bersangiz, bularning o'zini shakli bor. Ya'ni boshqacha bir ko'rinishda, masalan, be, was, were. Umuman boshqacha bir shakldagi, boshqacha bir ko'rinishdagi so'z. Endi mana bunga qarang. Regular, ya'ni fe'llarning oddiy, to'g'ri shakli. Bunda e'tibor bersangiz, aynan mana shu verb one'ga did qo'shimchasi qo'shilmoqda. Ya'ni aynan mana bu holatga to'g'ri keladi. Xo'sh, nimaga di, nimaga ed va qachon di, qachon ed? E'tibor bering, arrive, yetib kelmoq. U e unli harf bilan tugamoqda. Demak, so'zimiz e unli harfi bilan tugasa, biz di qo'shimchasini qo'shamiz. Play mana bunaqa ko'rinishda, masalan, deylik, undosh harf bilan da tugaydigan bo'lsa, biz ed qo'shimchasini qo'shamiz. Played. Okay? Lekin mana bu ko'rinishdagi so'zlarga, masalan, deylik, party, e'tibor bering. Mana bu yerda play, y harfi undosh harf bo'lib kelyapti. Ya'ni undan oldin a harfi turibdi, shuning uchun ed qo'shildi. Lekin mana bu yerdagi y harfi e ga o'zgaryapti, ya'ni party, party, da party. Undan oldin undosh harf turibdi. Va shuning uchun u y-ni biz o'chirib tashlab, o'rniga ied qo'shyapmiz. I party every day. Men har kuni kecha uyushtiraman. Ya'ni mazza qilib o'ynab kulaman. I partied yesterday. Men kecha uyushtirdim. Tushundingiz? Okay. Demak, qanday xulosa qilamiz? Mana bular bizda irregular verbs, ya'ni o'z shakliga ega bo'lgan fe'llar, ya'ni noto'g'ri fe'llar. O'tgan zamonda, uchinchi shaklda o'zining shakli bor fe'llar. Mana bu esa regular, to'g'ri fe'llar, ya'ni bularga nisbatan, ya'ni irregular verbsga nisbatan ko'proq regular fe'llar. Bular, masalan, bizni ro'yxatimiz bor. Mana shu ro'yxatda bor fe'llar, bular irregular fe'llar. Ularni yodlab olamiz. Hozir yodlash sirlarini o'rgataman. Ularni yodlab olamiz va mana shu ro'yxatimizda yo'q fe'llarga esa biz d, ed qo'shamiz. Qanday qo'shishni esa tushunib oldingiz, to'g'rimi? Ya'ni agar so'z unli harf bilan tugaydigan bo'lsa, misol uchun arrive, d qo'shimchasini qo'shsak yetadi. Undosh harf bilan tugaydigan bo'lsa, ed qo'shimchasini qo'shamiz. Agar mana bunday holat bo'ladigan bo'lsa, ya'ni y harfidan oldin undosh harf turadigan bo'lsa, biz y harfini o'chirib tashlab, o'rniga ied qo'shishimiz kerak. Shunda mana shu regular, ya'ni to'g'ri fe'llarni o'tgan zamonda to'g'ri qo'llagan bo'lamiz, azizlar. Bu esingizdan chiqmasin. Agar mavzuni, ya'ni aynan mana shu regular verbsni tushungan bo'lsangiz, izohlarda misollar qoldiringchi. Ana endi esa keling, irregular, ya'ni noto'g'ri fe'llar haqida gaplashamiz. Ularning bir siri bor. Agar mana shu sirni bilib olsangiz, ularni yodlash, eslab qolish, qo'llash sizga juda ham oson bo'ladi. Demak, e'tibor bering. Men 3 guruhga ajratib olganman. Ya'ni, birinchi guruhimda 3 chala fe'l ham bir xil, ya'ni o'zgarmaydi. Mana, ko'ryapsizmi? Bir xil. Ikkinchi guruhimda esa ikkitasi qolgan, ya'ni ikkinchi, uchinchisi bir xil.
Uchinchi guruhim deysa, uchalasi ham har xil. Demak, qanday eslab qolamiz? E'tibor qiling. Demak, birinchi guruh tushunarli, hammasi bir xil bo'ladi. Yodlab qolish oson. İkinci guruhda e'tibor qiling, asosan mana bu D, T, U harflari ko'proq bo'ladi. Ya'ni mana shu harflar ajralib turadi deylik, yoki oxirida masalan deylik, ko'pincha mana e'tibor bering, ikinci, uchinchi fe'llarimiz DD da, DD yoki TT bo'lib tugaydi. Ba'zilarida bo'lsa, mana bu o'rtadagi harfimiz bo'lsa U harfi bo'ladi. Ya'ni birinchisi boshqacha bo'ladi. A bo'ladi odatda. Ikkinchi ikkitamiz, ikkinchi uchinchimiz bo'lsa UU bo'ladi. Tushunarli? Demak, tell birinchisi boshqacha. Qolgan ikkitasi bir xil. Told, told. İkkita bir xil va D'ga tugayapti. D harfiga tugayapti. İkinci, yani kop uçuraydıgını, yani ikinci turdagisi, bu T harfiga tugaydıganlari. Demek birincisi farklıydı, leave, ve ikincisi ve üçüncisi bir xil bo'ladi ve odatda T'ga tugaydı. Left, left. Okay? You, misol uchun hang, hung, hung. Demek birincisi farklıydı, qolgan ikkitasi, ikinci, üçüncisi bir xil bo'ladi. Okay? Va aynan mana shu harflarni eslab qolishingiz kerak bo'ladi. Demak, ularning oxiri mana shunaqa ko'rinishda bo'lar ekan. Uchinchisi, demak, uchinchi guruhimiz, ular farqli, ya'ni hammasi har xil. Bu yerda esa 4 ta guruhimiz bo'ladi, ya'ni uchinchi guruhning ichida 4 ta guruhimiz bor. Demak, birinchi guruh odatda ups. A yani A, O, Akin ko'rinishida tugaydi. Masalan, e'tibor bering. Take, took, taken. Yani, mana bu birinci sözde A harfi bo'ladi. İkinci söz odatda ortasida O bo'ladi. Oxiri bo'lsa mana shunaqa Akin, yani kin, Akin kin ko'rinishida tugaydigan sözler bo'ladi. İkinci guruhimiz bo'lsa I, A, U ko'rinishidagi so'zlar bo'lishi mumkin. Nima demoqchiman? Ya'ni e'tibor bering. Drink bu yerda I harfi aynan ishlatilyapti. İkinci shaklda bo'lsa A harfi ishlatilyapti. Drink va oxirida bo'lsa drunk, ya'ni U harfi ishlatilyapti. Uchinchi guruhimiz O, E, own. Ya'ni O, N ketma-ket keladi degan emas. Mana shu ko'rinishda ishlatiladi. Ya'ni O harfi bo'ladi, N harfi bo'ladi oxirida. No, new, known. Mana shunaqa ko'rinishda eslab qolasiz. Va oxirgi guruhimiz bu EA, E, O, E, ya'ni yonma-yon kelishi shart emas. Ya'ni orada undosh harf bo'ladi. Bu yerda ham xuddi shunaqa O, N bilan tugaydi. Ya'ni ortada O, oxirida N harfi bo'ladi. Demak, break, broke, broken ko'rinishlarda yoziladigan so'zlar bo'ladi. Mana shu 3 ta guruhimizni mana shu ko'rinishda eslab qolsangiz, noto'g'ri fe'llar jadvalini yodlab olish sizga piece of cake, ya'ni juda ham oson bo'ladi azizlar. Va mana shu turlarini ham unutib qo'ymang. Demak, o'ylaymanki, regular va irregular verbs bilan yaxshilab tanishib oldingiz. Agar tushunarli bo'lsa, ya'ni mana bu mavzuyimiz, mana bu qism yoki umuman mavzu tushunarli bo'lsa, iltimos qilardim, izohlarda yozib qoldiring misollaringizni. Agar biroz xatolik bo'lsa yoki tushunmagan joyingiz bo'lsa, men albatta uni tuzataman azizlar. Uyga vazifani doimgidek Telegram kanalimda topishingiz mumkin bo'ladi azizlar. Ko'rishguncha omon bo'ling. O'zingizni ehtiyot qiling. Goodbye.